Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana bugungi Monika Kobra terigida bo'lgan ishimiz sizlarga taqdim qilyapmiz. Bu 12 talik 100% faqat terikdan bo'lgan bu. Xudo xohlasa, yong'oq bilan raqobatlashaveradi. Orqa parda брошка lari hammasida 100% bor. Havo yomg'ir, qor yoqqanligi sababliga xontaxtalarni qo'yib tera olmadik. Ayb yurmaysizlar. Buni 12 talik komplekti 5 million 200 ming so'mdan vodiy bo'ylab доставка si bilan chiqarib beramiz. Namangan, Farg'ona, Andijon bo'ylab. Bizni manzil Andijon viloyati Oltinko'l tumanida. Gullariga bir ahamiyat berib baho berib turasizlar. Bu yog'ida российский листовой dan bo'lgan ishimiz 10 talik. Xudo xohlasa, sifat darajalar a'lo chiqqan. Gullari, buni ham orqa parda брошка lari bor. 10 taligini 2 million 900 ming so'mga Farg'ona viloyatiga доставка qilib berdik. Hammasiga shampan gullari sepilgan. Buni 12 taligi 3 million 300 ming so'mdan vodiy bo'ylab доставка si bilan qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.